Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga Shayxonlandiya multfilmidan taklifnoma olib keldik. Молодец, rahmat. Bu nima ekan bu? Bu quloqchin. Bu quloqchin. Xo'p, Sehrlandiya qahramonlik missiyasi. Qanaqa Ochib ko'ring. multfilm bu? Borolmasam kerak. Nega deyman? Ne? Multfilm ko'radigan yoshdan o'tganman-u, lekin mana bu o'yinchoqlar rosa yoqdi. Что-то o'tmaganman manimcha. Borsammikin? Farzandlar, nevaralarni olib kelsangiz bo'ladi. Bo'pti, bitta gap, bitta savol. To'g'risini ayt faqat. Qiziqmi? Qiziq. Necha soat? 1,5. 1,5 soat. Qiziq bo'ladi. Qiziq bo'lmasa, butun man umidlarimni yo'q qilasan multfilm haqida, bo'ladimi? Lekin menga mana bu qahramonlari yoqdi. Nechida boray bunga? Soati qayerda Yigirma yozilgan? beshinchi dekabrda 18:00da kelasiz. Shahram, молодец. Как раз bugun sizni kelingiz bolalarga o'yinchoq, kitoblar olib keling deganidi. Xudoni o'zi yetkazdi sizni menga. Katta rahmat. Rahmat. Va albatta, xudo xohlasa, boraman bularga вообще. Rahmat. Beshta Premyerada kutib qolamiz. Bo'ldi. Sog' Man bo'ling. boraman. Xo'p. Sog' bo'ling. Rahmat.